Kecha Manchester United klubi Erik ten Hag'ni ishdan olganligini ma'lum qildi. The Athletic nashriga ko'ra, qizil kirpistlar Erik ten Hag uchun 20 million funt tovon puli to'lashga majburlar. Bugun Janubiy Koreyaning Seoul shahrida Osiyo futbol konfederatsiyasi tomonidan yilning eng yaxshilari aniqlandi. Unga ko'ra, futbolchi yilning eng yaxshi o'yinchisi eronlik Said Ahmad Abbosiy bo'ldi. Yilning eng yaxshi legioner futbolchisi esa har doimgidek Janubiy Koreyaning Son Heung-minga nasib etdi. Yilning eng yaxshilari ichida bizning futbolchi ham bor. Xususan Rossiya Premier Ligasi vakili CSKA jamoasi a'zosi Abbosiy Fazullayev Osiyoning eng yaxshi yosh futbolchisiga aylandi. Osiyoning eng yaxshi yil o'yinchisi esa Akrom Afifga nasib etdi. Axir pul bo'lsa ham qiynaganda.